Assalomu alaykum, sizlar bilan yana Migrant News Digesti va men Mavluda Toshpo'latova. Hafta davomida sodir bo'lgan migrantlar uchun eng muhim xabarlarni yetkazishga harakat qilaman. Shunday qilib, bugungi efirda Turkiyadagi yer qimirlashi oqibatida bir nafar O'zbekiston fuqarosi halok bo'lgan. 4 nafar fuqaro bedarak yo'qolgan. 2022-yilda Rossiyada migrantlarga qancha patent berilgani e'lon qilindi. Perimda migrantlar uchun taqiqlangan ish turlari ma'lum qilindi. Rossiya biznesi vakillari migratsiya qonunchiligini soddalashtirishni so'radi. 2023-yilda mehnat migrantlarini qizamiqqa qarshi emlash talab etiladi. Konsullar qirg'izistonlik muhojirlarni urushga yollanmaslikka chaqirdi. O'zbekiston Airways Toshkentdan Omsk va Nijniy Novgorodga parvozlarni amalga oshiradi. Panorama Airways aviakompaniyasi Toshkentdan Qozon va Minvodiyga parvozlarni boshladi. Toshkent Novosibirsk Toshkent xalqaro yo'nalishi qayta tiklandi. Turkiyada yuz bergan tabiiy ofat bugungi kunda barchaning diqqat markaziga aylandi. Zilzila oqibatlarini bartaraf etish maqsadida Turkiyaga safarbar etilgan O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligi vakillari Xatay viloyatining Ovakent qishlog'ida qidiruv-qutqaruv ishlarini boshlagan. Bu hududda asosan 10 mingdan ko'p etnik o'zbeklar istiqomat qiladi. O'zbekistonning Anqara shahridagi elchixonasi va O'zbekistonning Istanbuldagi bosh konsulxonasi tomonidan fuqarolarimizni tabiiy ofat yuz bergan hududlaridan xavfsiz joylarga ko'chirish va mamlakatimizga olib kelishga qaratilgan qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. 2023-yil 7-fevral Toshkent vaqti bilan soat 10:00 holatiga ko'ra yer qimirlashi oqibatida Malatsiya viloyatida bir nafar O'zbekiston fuqarosi halok bo'lgani ma'lum. Bundan tashqari 4 nafar hamyurtimiz bedarak yo'qolgan. Ularni topish bo'yicha tezkor qidiruv-qutqaruv ishlari ketmoqda. Bu hamyurtlarimizning topilgani haqida rasmiy xabar hozircha yo'q. Zilzila oqibatida zarar ko'rgan fuqarolarimizga tegishli yordam ko'rsatish va ularning murojaatlarini ko'rib chiqish maqsadida O'zbekistonning Anqara shahridagi elchixonasi qoshida 24 soat faoliyat yuritadigan shtab tashkil etilgan. Yer qimirlashidan jabr ko'rganlarga yordam ko'rsatish uchun O'zbekistonning navbatdagi maxsus borti Turkiyaning Gaziantep shahriga yetib borgan. O'zbekiston Mudofaa vazirligi jabrlanganlarga yordam berish maqsadida idoraning tibbiy otryadiga qarashli 50 nafar xodim xizmat qiladigan maxsus dala shifoxonasi tashkil qiladi. Qidiruv-qutqaruv operatsiyasi boshlanganidan buyon 9-fevralgacha O'zbekiston Favqulodda vaziyatlar vazirligi qutqaruvchilari tomonidan jami 11 nafar jabrlanganlar va 33 nafar halok bo'lganlar vayronalar ostidan chiqarilgan. Turkiyaga O'zbekistondan 60 nafar Favqulodda vaziyatlar vazirligi qutqaruvchilari va 3 ta maxsus avariya qutqaruv texnikasi yuborilgan. Ular 7-fevral kuni jo'nab ketgan. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, zilzila qurbonlari soni 21043 kishini tashkil etgan. 80097 kishi esa jarohat olgan. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana biz yaqinda o'z shaxsiy klinikamizni ochdik. Metro Lyublinoda birinchi vaqtdan chiqasizlar. Bu yerda hamma doktorlar bor: stomatolog, terapevt, ginekolog, urolog, xirurg. Birinchi vaqtdan chiqib, svetofordan o'tasizlar. Yo'lning bu tarafida bizning klinikamiz domning tagida joylashgan. Ulisa Novorossiyskaya 25, korpus 1, klinika Gippokrat deb yozib qo'ygan. Qora eshikka kirasizlar. Bu yer protsedurni kabinetimiz bor. Mana protsedurni kabinet. Bu yerda kapelnitsa qo'yamiz, mana dorilarimiz bor. Ukol kapelnitsalar shu yerda qo'ysak bo'ladi. Mana assalomu alaykum. Mo'ybillo. Mana bizning doktorimiz bir ordinaturani shu yerda tamomlagan. Bu yerda ishlayapti bizda Mo'ybillo. Bu o'zbekcha, tojikcha, ruscha gapiradi. Проводим профессиональную чистку зубов. Консультации и прочее. Делаем коронки. Коронки делаем циркониевые. Керамическую. Ana bu doktorimiz terapevt kardiolog, ham EKG simat qilib laboratoriyam ishlayapti. Keyingi doktorimiz bu doktor Ahror urolog. Urolog doktor, qaysi prostata urologistika amal lecheniyalar qilamizmi? Abrezaniya. Abrezaniya qilyapsiz? Ana marhamat, abrezaniya qilyapmiz. O'zbekchasiga sunnat. Hamma bizda doktorlar bor: stomatolog, terapevt, urolog, xirurg, ginekolog, travmatolog, nevrolog.
Ama doktorlar var, laboratuvar işliyordu. Laboratuvar hem analizleri topşırsa bunlar, peşap, kan, hepatitke, spitke, hem analizleri topşırsak bunlardı. Bizde kirurgan bu, avrizani yapılıyordu, urologiski barikasiyle akıladı. Ve az yenge de prisatka bolus, yani saçan eki yaptız. Merhamat, Özbekçe, Tazca, Rusça, merhamat, öz ona dilimizde yapıramız. Merhamat, ekranga telefonda yazıp koyalımız, rahmat. 2022 yılda Rossiyada migrantlarga qancha patent berilgani e'lon qilindi. Migrantlarga faoliyati bo'yicha 20 million hujjat rasmiylashtirildi. Rossiya Federatsiyasi dunyoning ko'plab mamlakatlari fuqarolarini ishlash va yashash maqsadida juda qiziqtiradi. Bu yerga ba'zilar vaqtincha ishlash uchun kelsa, boshqalar Rossiya fuqaroligini olishni maqsad qilgan bo'ladilar. 2022 yil natijalarining ko'rsatkichlari bilan tanishing. Chet el fuqarolariga berilgan vizalar 299569, migrantlarga berilgan patentlar 2,059,964, ishlash uchun ruxsatnoma 95328, vaqtinchalik yashash uchun ruxsatnoma RVP 174243, doimiy yashash uchun ruxsatnoma VNJ 286220, Rossiya fuqaroligini olganlar 691045. Rossiyaga kirish uchun taqiqlar 141350 fuqaroga nisbatan qo'llanildi. Migratsiya ro'yxatiga olinganlar 16,870,094 nafarni tashkil etdi. Perm o'lkasi gubernatorining 2023 yil 16 yanvardagi 2 sonli farmoni 2023 yil 27 yanvarda kuchga kirdi. Unga ko'ra, Perm o'lkasi hududida mehnat faoliyati bilan shug'ullanuvchi chet el fuqarolarining qaysi kasblarda ishlashi taqiqlanganligi belgilandi. Farmonga muvofiq, Perm o'lkasi hududida ba'zi faoliyat turlariga xorijlik ishchilarini jalb qilish taqiqlandi. Bular neft va gaz qazib olish, neft mahsulotlarini ishlab chiqarish, ixtisoslashmagan do'konlarda chakana savdo bilan shug'ullanish, maxsus do'konlarda ichimliklar sotish, maxsus do'konlarda tamaki mahsulotlarini chakana savdosi bilan shug'ullanish, xavfli yuklarni tashish. Shuningdek, chet ellik migrantlarga quyidagi yo'lovchi tashuvchi transportlarni boshqarish taqiqlangan. Shahar ichida va shahar atrofidagi transportda, shaharlararo avtobuslarda, taksilarda va haydovchi bilan ijaraga olingan avtomobillarda yo'lovchilarni tashish mumkin emas. Farmon qonuniy ravishda Perm o'lkasida bo'lib turgan va mehnat faoliyatini amalga oshirish uchun patent olgan barcha chet ellik migrantlarga nisbatan qo'llaniladi. Shu bilan birga ish beruvchilar Perm o'lkasida berilgan patentlarning amal qilish muddatini va farmonning kuchga kirgan sanasini hisobga olishlari shart. Farmonning to'liq matni bilan Perm o'lkasi gubernatori va hukumatining rasmiy veb-saytida tanishish mumkin. Perm gubernatoriga o'zbek mehnat migrantlari nima yomonlik qilishgan bilmadim. Balki ba'zi ishlarni mahalliy aholi ham eplaydi deyotgandir. Ammo ijtimoiy tarmoqlarda videolari tarqalib turadigan ba'zi yo'lovchilarning kelgindi taksi haydovchilariga nisbatan haddan ortiq qo'pol munosabatlarini ko'rib, yurtdoshlarimiz shu ishlardan nari yurgani ham ma'qul deb o'ylab qoladi odam. Mayli, bu ham hali vaqtincha. Pandemiya vaqtida mehnat muhojirlari to'ldirib turgan aynan shu ish o'rinlari bo'shab qolib, odam topilmay, toza defitsit bo'lgan edi. Rossiya fuqarolariga qaraganda migrantlar mehnatidan 50% maosh tejab qolishni hali sog'inishadi. Chunki Rossiya fuqarolarini bu ishlarga jalb qilish uchun oylikni 1,5 barobarga oshirish kerak bo'ladi. Mayli, hozircha ishlari bitib, eshagim loydan o'tdi deb turishsinchi, yurtdoshlarimizning ham ko'chasida bayram bo'lib qolar. Tadbirkorlar huquqlarini himoya qilish bo'yicha vakil Boris Titov Rossiya Federatsiyasi bosh vazirining o'rinbosari Tatiana Golikovaga xorijlik fuqarolar uchun mehnat patentining amal qilish muddatini 12 oydan 36 oygacha oshirishni taklif qildi. Qonunda patent olish uchun arizani ko'rib chiqishga belgilangan muddat 10 kundan oshmaydi. Shunda ham zarur bo'lgan barcha hujjatlarni to'plash va qayta ishlashga migrantlarning 20 kungacha vaqt ketadi, deydi Titov.
Tadbirkorlar huquqlarini himoya qilish bo'yicha vakilning so'zlariga ko'ra, xorijlik ishchilar har yili yangi patent olish uchun 30 kungacha vaqt sarflashlari kerak bo'lib, bu vaqt ichida ular iqtisodiy aylanmadan chiqib ketishadi. Ya'ni tadbirkorlar ham migrantlarning ishlamay qolishlaridan zarar ko'radilar va byudjetga kamroq shaxsiy daromad solig'i tushadi. Chunki ish beruvchi yangi patentni ro'yxatdan o'tkazish davrida chet ellik ishchilar uchun soliq to'lamaydi. Demak, mehnatkash migrantlarimizning bir necha kun ishga chiqmay qolishi nafaqat tadbirkorlarga, balki davlatning soliq tushumiga kattagina zarar ekan. Shunday ekan, hujjatbozlikdagi soddalashtirish ularning o'zlariga foyda. Xorijlik ishchilarni qizamiqqa qarshi emlash yangi talab emas. 2019 yoki 2020 yillarda emlash yoki qizamiqqa qarshi antitanalarni tekshirish kerak edi. Ammo pandemiya davrida qizamiq kasalligi 2-chi darajaga o'tib qoldi. Bugungi kunda esa Rossiyada qizamiq kasalligi tarqalishining oldini olish haqida yana gap boshlandi. 2023 yil 31 dekabrga qadar ish beruvchilar qizamiqqa qarshi emlanganligi haqida ma'lumotnomasi bo'lmagan, qizamiq kasalligi bilan og'rimagan ishchilarning vaksinatsiyasini ta'minlashi shart. Ish beruvchi endi chet el fuqarolarini emlash uchun yuborishi yoki qizamiqqa qarshi antitanalar mavjudligini tasdiqlovchi ma'lumotnomaga ega bo'lishi kerak. Agar chet el fuqarosi emlama olgan bo'lsa, emlanganligini tasdiqlovchi hujjatdan boshqa narsa talab qilinmaydi. Lekin ma'lumotnomada emlash sanasi ko'rsatilishi shart. Vaksinatsiya olinmagan bo'lsa, ishchi qizamiqqa qarshi antitanalar mavjudligini tekshirish uchun sinovdan o'tishi kerak. Chet ellik ishchilar ish beruvchiga qizamiqqa qarshi antitanalar mavjudligi haqidagi tibbiy ma'lumotnoma taqdim etsa, u qachon berilganligini tekshirishi kerak. Bunday ma'lumotnomaning amal qilish muddati 1 yil. Bunday hujjat ishchining 10 yil davomida qizamiqqa immuniteti bo'lishini ko'rsatadi. Ammo sertifikat chet ellik fuqaroda immunitet qachon paydo bo'lganini aniq ko'rsatmaganligi sababli bunday testni har yili topshirish kerak bo'ladi. Agar ish beruvchi ishchiga bunday sertifikatsiz yoki emlanganligi haqidagi ma'lumotnomasiz ishlashiga ruxsat bersa, u Rossiya Federatsiyasining ma'muriy huquqbuzarliklar to'g'risidagi kodeksining 603 moddasiga asosan jarimaga tortiladi. Qirg'iziston diplomatlari Rossiyada sudlangan qirg'izistonliklar bilan uchrashishda davom etmoqda. Konsullar hozirda Rossiya qamoqxonalarida jazo o'tayotgan 450 nafar qirg'izistonlik bilan suhbatlashganlar. Diplomatlar har bir mahbusga jazo o'tashni Qirg'izistonga o'tkazish tartibi jarayonlarini tushuntiruvchi xatlar yuborishadi. 2022 yilda diplomatlar Tatariston, Boshqirdiston, Mordoviya, Yoqutiston, Krasnoyarsk va Xabarovsk o'lkalarida, Moskva, Samara, Voronej, Tver, Orenburg, Lipetsk, Rizdan, Murmansk, Vladimir, Amur viloyatlarida va shuningdek Xanta-Mansisk avtonom okrugida jazo o'tayotgan Qirg'iziston Respublikasi fuqarolari yoniga tashrif buyurishdi. Hozirgi kunda Rossiya Federatsiyasida jami 1077 nafar Qirg'iziston fuqarosi jazoni o'tamoqda. Uzbekistan Airways aviakompaniyasi 2023 yil bahor-yoz uchish mavsumidan boshlab Toshkentdan Rossiya Federatsiyasining 2 shahriga yangi yo'nalish bo'yicha aviaqatnovlar sonini oshirmoqda. Aviakompaniya Toshkent-Omsk-Toshkent yo'nalishi bo'yicha 26 martdan haftasiga 1 marta, yakshanba kunlari, shuningdek Toshkent-Nijniy Novgorod-Toshkent yo'nalishi bo'yicha 28 mart kunidan haftasiga 2 marta, seshanba va shanba kunlari muntazam parvozlarni amalga oshira boshlaydi. Aviakompaniya tomonidan Sharqiy xabni rivojlantirish loyihasi doirasida Namangandan aviaqatnovlar soni ham ko'paytirilmoqda. Shu yilning 27 martidan boshlab Namangan-Orenburg-Namangan yo'nalishi bo'yicha ham parvozlar tiklanadi. To'g'ridan-to'g'ri muntazam aviaqatnovlar haftada 1 marta dushanba kunlari amalga oshiriladi. 31 martdan boshlab esa Uzbekistan Airways haftada 1 marta juma kunlari Namangan-Nijnevartovsk-Namangan yo'nalishi bo'yicha yangi reyslarni yo'lga qo'yadi.
Toshkentdan va Namangandan parvoz qiluvchi sanab o'tilgan barcha aviaqatnovlar aviakompaniyaning kam byudjetli yo'lovchi aviatashuvchi hisoblangan Uzbekistan Airways Express brendi ostida amalga oshirilib, aviatsiya bozorida yo'lovchilar uchun hamyonbop narxdagi aviachiptalarni taqdim etadi. Panorama Airways aviakompaniyasi esa Toshkent-Qozon yo'nalishi bo'yicha muntazam reyslarni yo'lga qo'ydi. Yangi aviatashuvchi shaharlar o'rtasidagi birinchi parvozni 2-fevral kuni amalga oshirdi. Yo'nalishga 144 o'rinli Airbus A320 samolyotlari xizmat ko'rsatadi. Parvozlar haftada bir marta, chorshanbadan payshanbaga o'tar kechasi amalga oshiriladi. Jadval har ikki aeroport uchun mahalliy vaqtda. Toshkentdan uchish 23:50, Qozonga kelish 01:10, Qozondan uchish 02:40, Toshkentga kelish 07:50. Panorama Airways aviakompaniyasi avvalroq Toshkent Mineralniye Vody yo'nalishi bo'yicha aviareyslarni yo'lga qo'yishini ma'lum qilgandi. Mazkur yo'nalishdagi aviareyslar har chorshanba kuni uchadi. Endilikda aviakompaniya Rossiyaning boshqa shaharlariga Samara, Novosibirsk va Yekaterinburgga parvozlarni yo'lga qo'yishga tayyorlanmoqda. 3-fevraldan boshlab aviatashuvchi Toshkentdan Dubayga haftasiga 3 marta, seshanba, juma va yakshanba kunlari parvoz qilishni boshladi. Toshkentdan uchish 21:00, Dubayga yetib kelish 23:40, Dubaydan uchish 01:10, Toshkentga kelish 05:10. Bir tomonga chipta narxi $250 boshlanadi. 2023-yilning 2-fevral kunidan 369-370 sonli Toshkent-Novosibirsk-Toshkent yo'nalishida xalqaro poyezd qaytadan o'z ishini boshladi. Ushbu yo'nalish qatnovi 2020-yilda pandemiya sababli to'xtatilgan edi. Yo'lovchilarning talab va istaklarini inobatga olgan holda bugungi kunga kelib, ushbu yo'nalish qaytadan tiklandi. Poyezd tarkibi 11 ta vagondan iborat bo'lib, 3 ta kupe, 7 ta platskart va 1 ta vagon restoran bor. Toshkent-Novosibirsk yo'nalishidagi 369-chi sonli yo'lovchi poyezdi 2023-yilda mana bu jadval bo'ylab harakatlanadi. Fevral oyida 2-chi, 10-chi, 18-chi, 26-chi kunlari, mart oyida 2-chi, 6-chi, 10-chi, 14-chi, 18-chi, 22-chi, 26-chi, 31-chi kunlari, aprel oyida 4-chi, 8-chi, 12-chi kunlari, may oyida 6-chi, 14-chi, 31-chi kunlari, iyun oyida 4-chi, 12-chi, 20-chi, 28-chi kunlari, iyul oyida 6-chi, 14-chi, 22-chi, 31-chi kunlari, avgust oyida 8-chi, 16-chi, 24-chi kunlari, sentyabr oyida 2-chi, 6-chi, 26-chi kunlari, oktyabr oyida 12-chi, 24-chi, 28-chi kunlari, noyabr oyida 2-chi, 6-chi, 10-chi, 14-chi, 18-chi, 22-chi, 26-chi hamda 30-chi kunlari, dekabr oyida 4-chi kuni. Novosibirsk-Toshkent yo'nalishida harakatlanadigan 370-chi sonli yo'lovchi poyezdining 2023-yildagi jadvalini ham ko'rib olishingiz mumkin. Fevral oyida 5-chi, 13-chi, 21-chi kunlari, mart oyida 1-chi, 5-chi, 9-chi, 13-chi, 17-chi, 21-chi, 25-chi hamda 29-chi kunlari, aprel oyida 3-chi, 7-chi, 11-chi, 15-chi kunlari, may oyida 9-chi, 17-chi kunlari, iyun oyida 3-chi, 7-chi, 15-chi, 23-chi kunlari, iyul oyida 1-chi, 9-chi, 17-chi, 25-chi kunlari, avgust oyida 3-chi, 11-chi, 19-chi, 27-chi kunlari, sentyabr oyida 5-chi, 9-chi, 29-chi kunlari, oktyabr oyida 15-chi, 27-chi, 31-chi kunlari, noyabr oyida 5-chi, 9-chi, 13-chi, 17-chi, 21-chi, 25-chi, 29-chi kunlari, dekabr oyida 3-chi, 7-chi kunlari qatnovini amalga oshiradi. Mazkur yo'nalishga chiptalarni yo'lovchilar nafaqat temir yo'l chiptaxonalaridan, balki elektron tarzda chipta Railway UZ saytidan xarid qilishlari mumkin. Bu Migrant News edi. Migrantlar uchun eng foydali xabarlarni bizning Telegram kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Albatta, YouTube'ga ham obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Qayerda bo'lsalar ham bizning muhojirlar sog'-omon bo'lishsin. O'zingizni ehtiyot qiling. Sizni vatanda yaqinlaringiz kutmoqda. Keyingi haftagacha xayr.